xalqimizda asallari yetti xazinaning biri degan naql bor bu bejizga emas albatta uning zahri suti gulchangi ko'plab xastaliklarga davodir asallarichilikning o'zi ham uzoq o'tmishga borib taqaladi insonlar arilarning uyasi va biologiyasini anglashi butun uyani buzmasdan ko'chirma romlar orqali asal olishni kashf etirish orqali yaratilgan shu bois bugungi kunda dunyo mamlakatlarida asalarichilik sohasini rivojlantirishga asal mahsulotlarni yetishtirishga bo'lgan e'tibor va talab yil sayin ortib bormoqda ayniqsa ekologik toza asal ishlab chiqarishga bo'lgan ehtiyoj nihoyatda yuqori xo'sh yuz foiz tabiiy mahsulot hisoblangan asal yetishtirish bo'yicha elliqqala tumanida qanday ishlar amalga oshirilmoqda navbatdagi lavhamizda shu haqda so'z yuritamiz mamlakatimizda aholini sifatli oziq ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashga qaratilayotgan doimiy e'tibor samarasida asalarichilik ham jadal rivojlanmoqda xususan qal'a tumanida ham ming dardga davo bu mahsulotni yetishtirishga ixtisoslashgan xo'jaliklar va tadbirkorlar safi tobora kengaymoqda yangi tashkil etilgan xo'jaliklarni asalari bilan ta'minlash bolalarini yanada ko'paytirish maqsadida necha nice yillardan buyon tinim bilmay mehnat qilayotgan yurtdoshlarimiz ham bor quvonarli albatta xuddi shunday asalarichilikka ixtisoslashtirilgan asqarbek asalchi fermer xo'jaligi 2009 yildan buyon xalqimiz dasturxoniga sof va toza asallarni yetkazib berish bilan bir qatorda har mavsumda asalarichilik bilan shug'ullanish niyatida bo'lgan bo'lajak asalarichilarga sotadi va uni parvarish qilish qanday qilib asal yig'ish kerakligi haqida ham tushuntirishlar berib nafaqat o'zining oilasini balki boshqalarni ham bandligini ta'minlab kelmoqda asalarichilik bilan shug'ullanishni boshlaganimizda 20 ta asalari oilasi mavjud edi hozirga kelib 100 dan ortiq maxsus qutilarda asalari bor deydi biz bilan suhbatda ushbu fermer xo'jaligining malakali asal boquvchisi qo'ziboy ro'zibayev Biz mana shu Askarbek asalchi fermer xo'jalig'imiz 2009 yil tashkil qilingan bo'lib birinchi yili mikrokredit bankdan ta asalari üçün kredi alıp iş başlamamız yine bugün gün gelip hazır. Bir yüz, bir yüz on yaşlık aile eserleri buldu hazır. Bugün gün de eserler işte durga işlerimiz. Birinci eserini aldık. Bu Mayıs'ki de baytıladı. Şimdi azı kendinden eserlerini kendisine karşı, bitene karşı darlaş işlerini alıp barıp tutmuz. Azı görüyorlarınızı. E, Kendi kerakli bo'lgan ramlarni berib turibmiz mumparda berib turibmiz so'ralgan joylarina ham gul boy yerlarga ko'chirish ishlari olib borilib turibdi endi asal asallari yilning tabiatning kelishiga qarab asal ishlaydi suv ko'p bo'lsa o'simlik dunyosi yaxshi gullasa gullar ko'p bo'lsa shuncha ko'p shira yig'adi asal yig'adi shunday yillari bo'lgan olti martalab olti martagacha asal olgan yilimiz bo'ldi buyil bilmadim endi suv sal narroq bo'lib turibdi sal Şundan bo'lib turibdi shundanham o'tgan yilgidan yomon bo'lmas deb harakat qilib turibmiz endi bizni asalga keladigan e bo'lsak asal bizada bu qula tarafdagi madaniy zonaga qaraganda Bizim yani bir de çöl zonamızda yetiştirilen eserlerin ikisini parkı buladı. Köp adam bunu kettiler düşünüldü, köp adam düşünmüydü. Sen takırarak iken yine bir nesil deyen buluşu mümkün. Sebebi bize de eserlerle gülçanlı köpünçe yavvayı, darvar üstümlüklerini gülünler şire yıkadı. Medeni zonalarımızda olsa medeni üstümlüklerden gül şire yıkıldı. Demek ki şu an Karaganda indi hem meyem Doğru var üsümlerden yığılgan şire, e, beraber bir üzünü şıpabaşlık e, hususiyeti argı gül yakarağında köprak buladı benim için. Demek e, bu hakiki şifa bakış esel deyip açsak bunu. Sebep benim ben tarafımızda, arka tarafımızda hazır. Kızıl kum ketken, e, kumda, çölde, yavayı, doğru ösümlükte köp ösedi. Mesela bunlar yantak buladı, kızıl miyemiz var, Kuyan suyu ekledi. Yavvayı mene çöldü yaşadı. Seksevül deyimiz, yılgın deyimiz, mene akvaş deyimiz. Yani şu ösümlüklerde alınan eserle öte şifa bağışı buladı. indi kudak alasa, ötke yılı üç tonlardan artık eser yıkan bozak. Böyle şimdi eser yıkıp alalımızda reja qilib turibmiz darhaqiqat elliqala tumani tabiati asal yetishtirish uchun juda qulay ammo barcha asallar ham sof va toza bo'lmasligi mumkin lekin ushbu mehnatkash insonlarimizning asali uni odam tilida qoladi fermer xo'jaligida tayyorlanadigan asallar o'zining totliligi foydali komponentlari bilan ajralib turadi shuning uchun bo'lsa kerak ushbu fermer xo'jaligining o'ziga yarasha mijozlari bor 18. yılda alınan eserimizden ama hazır eserimiz var. Kayta kayta şu gelip özümüzden sonra bizim müzazımız bol kalan da hmm. şular. Sonra bu eserimiz yakışık olanları yiyip görüp, onu tanavul kılıp, ündiyelere yedirip, gözetip gelip alıp tuttular. Eserleri May ayının başında, yani şu cide güllegen vaktinde biz bunu bölemiz, köpeğe A Bu abbargallara mı hazır, 15'ten alınan olsa, onlar şu eserlerçilikle yani şugullanıp bazı üyünde bir adam, iki adam şu eserlerçilikle şugullanıp iş oranı yaratıldı. Şimdi hmm. şunu onun tolduruş tordur, için bize yani şu cide gülleyen vakti bunu eserlerini böldük. Yani şu ellikteden yine ellikteye bölüp yüz di yani. mutaxassislarning aytishicha asalari 70 mg shira yig'ish uchun kamida 1000-1500 gulga qo'nishi kerak ammo asalarachilik bilan shug'ullanuvchi qo'zivoy akaning mehnat faoliyati ham bundan qolishmaydi chunki sifatli asal olish uni xalqimiz dasturxoniga yetkazish avvalo asalarini qanday parvarishlashga bog'liq hozirda asalarilarni turli xil zarar zararkunandalardan himoya qilish maqsadida maxsus ximikatlar yordamida dorilab boradilar shula yani hozir parvarishi bo'lib turibdi buni tezlashtirib yaxshilab parvarishlasak xudo xohlasa kuzaga qarab yana oila to'lishib asal yaxshi yig'ib boshlanadi hozir shu yillarda hozir bolalarni ko'rgan bo'lsanglar hozir bitta bit kana bo'ladi shularni ishlab berib turibmiz ham kuzak vaqtlarida bitkana bo'ladi qisha kelajakda shu vaqtda ishlab berishimiz kerak o'zini pерaaratlari bor shular bilan asalar zalal bermasdan alohida qilib shular beriladi Asalari yetti xazinaning biri hisoblanadi chunki birgina ona asalari har kuni ikki mingta tuxum qo'yib yangi asalarilarni chiqaradi va ular ham mavsumga kelib asal yig'ishni boshlaydi asalari asosan oilani saqlab turadigan bu modasi onasi bo'ladi Asalari onasi deb aytiladi ona asalari deb aytiladi ona asalari tirik bo'lsa demak bu oila bor tiriku ona asalari yo'q bo'lsa u oila yo'q hisoblanadi hozir yangi qo'ygan bulgi qo'ygan asalari onasi mana shu hozir bir marta havoga chiqib uchib chiqqandan keyin erkak asalarlar bilan chatishgandan keyin qaytib oilasiga kiradi yas ichina keyin chiqmaydi bu uch yil to'rt yilgacha chiqmaydi to o'lib ketischa chiqmaydi shu bir chatishgandi hozir birinchi yilmi kuniga ikki mingtagacha tuxum qo'yadi endigi yil bir ming sakkiz yuz bir yarim mingtaga e e tuxum qo'yadi uchinchi yili bir ming ikki yuz sakkiz yuztagacha tuxum qo'yadi kunla mana shu sakkiz yuzga borgandan keyin endi biz buni almashtiramiz sababi bizga yaraqsiz bo'lib qoldi masalan mana chorva mollar ham bor buzoq bermasa sut bermasa endi u boshqasini almashtirish kerak bo'ladi qaridi endi u biz ham keyin onasini qaytadan yana yangilaymiz yangilagandan keyin yana nima ko'p bo'ladida ko'payish ko'payadi ikki ming bir ming sakkiz yuz shunday shunday etib bu avlod davom etadi shunday boraveradi davom etib buni qarash kerak bir nozik narsa bo'ladi lekin buni qarasak vaqtida bayqasak bu juda zo'r narsa foydali narsa asosan buni asali hozir biz asal ustida gap ketdi совно eng asosiysi buni qishloq xo'jalik mana bu o'simliklarni changlatishda buni asosiy roli biz buni asalni olamiz deb shun bilan yuribmiz lekin asosiy ish shunda ko'p yerlarda bu boshqa mamlakatlarda mana shu bog'ni changlatish uchun o'simliklarni changlatish uchun asallarchilarni o'zlari olib borib jalb qiladilar iltimos manga falan manga falon oila asal qo'yinglar ariq qo'ying mana shu bog'imni changlatib bersin deb buni hamma biladi xabari bor bizada bu narsa şey yo'q hozircha lekin biz ham shuni qo'yibmiz bugungi bu kabi say harakatlarning barchasi bozorlarimiz to'kinligi va xalqimiz farovonligini yanada yuksaltirishga xizmat qilmoqda desak aslo mubolag'a bo'lmasa kerak chunki ushbu fermer xo'jaligi ham xalqimizga sof va toza asal yetkazib berishni eng oliy maqsad qilib qo'ygan